Salom do'stlar, Kabira Akademik kanaliga xush kelibsiz. Matching deymiz savol turiga doir topshiriqlarni ishlashda davom etamiz. Bugungi matnning nomi History of Refrigeration, ya'ni muzlatgichning tarixi deb nomlanadi. Dastlab fikrlar bilan tanishib olamiz va aynan mana shu fikrlarni kim aytganligini matndan qidirishni boshlaymiz. Patented the idea that a refrigerating system can be installed on tram cars. Muzlatish tizimi tramvaylarga, ya'ni temiryo'l mashinalariga ham o'rnatilishi mumkinligi g'oyasiga patent olgan. Demak, bu yerda refrigerating system tram cars so'zlari kalit so'z hisoblanadi. Invented an ice cutting technical method that could save money and time. Demak, ham pulni tejaydigan, ham vaqtni tejaydigan metod yaratgan insonni topishimiz kerak ekan. Enabled the cold storage technology to be applied in fruit. Muzlatish tizimi mevalarga ham qo'llanilishi mumkinligiga imkon bergan ekan. Demak, fruit so'zi eng asosiy so'z bo'ladi. Cold storage technology ham asosiy so'zlardan biri, lekin eng asosiy so'z bu yerda fruit so'zi bo'lyapti. Invented a cooling device applied into the trucking industry. Yuk tashish sanoatida qo'llanilishi mumkin bo'lgan muzlatish tizimini yaratgan ekan. Demak, bu yerda kalit so'z trucking industry. Created a new technique to liquefy the air. Demak, bu yerda havoni adashmasam liquefy so'zi suvga aylantirish ma'nosini bildiradi yoki suyultirish, havoni suyultirish uchun yangi texnikani yaratgan. Demak, bu yerda kalit so'zlar a new technique, liquefy the air so'zlari bo'lyapti. Kalit so'zlar aynan qanday bo'lsa, shunday holda ham berilgan bo'lishi mumkin, lekin ba'zi bir holatlarda paraphrasing qilingan holatda yoki sinonimlari berilgan bo'lishi mumkin. Demak, mana shu insonlarni matndan qidirishni boshlaymiz va agar birorta insonga duch kelsak, aynan uni fikrini yoki unga tegishli bo'lgan ma'lumotni o'qib chiqqan holda aynan mana shularga moslarini belgilab olamiz. Demak, bu yerda 5 ta savol bor, lekin insonlarning ismi ko'proq, demak, ba'zi bir insonlarni fikri javob sifatida olinmaydi. Demak, scanning usulidan foydalangan holda insonlarni qidirishni boshlaymiz. Scanning usuli bu matndagi biron bir so'zni, biron bir insonni nomini yoki biron bir joyda nomini qidirish hisoblanadi. Bu usulda biz matnni umumiy ma'nosiga e'tibor bermaymiz, faqatgina bitta so'zni topib olishga harakat qilamiz. Demak, mana bu yerda Thomas More ismi kelmoqda. The term refrigerator was first introduced by a Maryland farmer, Thomas More, in 1803, but it is in the 20th century that the appliance we know today first appeared. Demak, Thomas More muzlatgich so'zini birinchi marta tanishtirgan ekan, lekin bizda bunday ma'lumot yo'q. Demak, A javob o'z-o'zidan chiqib ketadi. Lekin boshqa matnda keyingi qismlarda ham balki bu inson qayta uchrab qolishi mumkin, lekin aynan bu yerdagi fikr to'g'ri kelmaydi. Bu yerdagi ma'lumotlarga qidirishda davom etamiz. Bu yerda birorta insonning fikri kelmayapti. Demak, mana bu yerda Frederick Tudor and Nathaniel Wyeth ismi kelmoqda. Yana to'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsam uzr so'rayman, chunki bu insonlar turli xil millat vakillari bo'ladi va turli xil millatlarning ismi turli xil o'qiladi. Hamma tilni ham bilmaganligim uchun ularni noto'g'ri talaffuz qilishim mumkin. Buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Demak, bu yerda Tudor ismi bu yerda kelgan ekan va bu yerda Nathaniel Wyeth ismi ham kelmoqda. Demak, mana shu yerni diqqat bilan o'qiymiz.
New England businessman grasped the great potential opportunities for ice business and managed to improve the storage method of ice in the process of shipment. The acknowledged ice king in that time, Tudor concentrated his efforts on bringing adashmasam bu z bu artikle bo'lish kerak, the ice to the tropical areas. In order to achieve his goal, he guaranteed the ice to travel at the destination safely. He tried many insulating materials in an experiment and successfully constructed the ice container, which reduced the ice loss from 66% to less than 8% at drastically. Demak, bu yerda Tudorni harakatlari haqida ma'lumot berilyapti. Lekin bu yerda bizga kerakli ma'lumotlardan hech qaysi bir kalit so'zga duch kelmadik. Hech qaysi bir so'zni parafrazing holati ham berilmayapti. Demak, o'qishda davom etamiz. Demak, bu yerda ikkinchi insonning ismi kelmoqda. Uni fikrini ham o'qiymiz. Unga tegishli bo'lgan ma'lumotlardan javob chiqib qolishi mumkin. Invented an economical and speedy method to cut the ice into uniform blocks, which had a tremendous positive influence on ice industry. Demak, bu yerda aytilyapti, u bir ekonomik, ya'ni tejamkor bo'lgan, pulni tejaydigan metodni yaratgan. Bu pulni tejagan, ham tezkor bo'lgan, ya'ni vaqtni tejagan metod bo'lgan. Bu metod muzni turli xil bo'laklarga bo'lishga imkon bergan. Demak, bizda aynan mana shunday ma'lumot so'ralgan edi, ya'ni ham vaqtni, ham pulni tejaydigan metodni kim yaratganligi haqida ma'lumot so'ralgan edi. Demak, mana shu inson VS ekan. Ice cutting technical method bizda ham aynan muzlarni bo'laklarga bo'lishni aytib o'tildi. Pulni tejash deilganda economical so'zi kelmoqda. Vaqtni tejaydigan ma'nosida speedy, tezkor so'zi kelmoqda. Demak, ikkinchi savolga to'g'ri javob mana shu VS ismi bo'ladi. Demak, D javob to'g'ri javob bo'ladi ikkinchi savolga. Demak, o'qishda davom etamiz. Scanning usulidan foydalanib, keyingi insonlarning fikrini topib olamiz. Bu yerda William Cullen ismi kelmoqda. Lekin bu insonning ismi variantlar orasida berilmadi. Oliver Evans ismi ham variantlar orasida berilmagan. Michael Faraday ismi ham berilmagan. Bularni diqqat bilan o'qishimizga hojat yo'q. Demak, mana bu yerda Carl von Linde ismi kelmoqda. Bu haqida bu insonni variantlar orasida uchratishimiz mumkin. Demak, u haqidagi ma'lumotni o'qiymiz. Carl von Linde designed the first practical and portable compressor refrigerator in Munich, and in 1876 he abandoned the massive Esser system and began using ammonia cycle. Linde later created a new method, Linde technique, for liquefying large amounts of air in 1894. Demak, bu yerda Linde'ni fikri kelmoqda, Linde'ga oid ma'lumot kelmoqda, to'g'rirog'i. Ya'ni u yangi metod yaratgan, bu metod Linde texnikasi deb nomlangan. Bu texnika katta miqdordagi havoni suyultirishga xizmat qilgan. Demak, bu yerda xuddi shunday ma'lumot berilgan edi. Havoni suyultirish uchun yangi texnikani yaratgan inson aynan bu Linde bo'ladi, chunki bu usul Linde texnikasi nomini ham olgan. Demak, bu yerda to'g'ri javob C javob bo'ladi. Ba'zida mana shu liquefy kabi terminlar ham kelishi mumkin, lekin bu terminlar matnda aynan qanday bo'lsa, shunday holda yoki ana shu so'zni shakli, ya'ni word formation shakli o'zgargan holda berilishi mumkin, lekin ba'zi bir so'zlar bor, u so'zlar nisbatan oson bo'ladi. Masalan, money so'zi agar matnda shunday berilgan bo'lsa, uni topish juda ham oson bo'ladi. Shuning uchun ham ozgina o'quvchilarga challenge bo'lishi uchun ham ekonomik
cycle sözü berilgan bo'lishi mumkin, time sözünün o'rniga speedy sözü kelgan bo'lishi mumkin, lekin ba'zida mana shu kabi terminlar kelgan bo'lsa, xavotirlanishga o'rin yo'q, chunki murakkab terminlar odatda matnda qanday bo'lsa, shundayligicha berilgan bo'ladi. Demak, Lindeni cevap sıfatda oldu. Keyingi insonni ismini qidiramiz. Mana bu yerda Sutherland ismi kelmoqda. Unga oid ma'lumotni o'qiymiz. In 1867, refrigerated railroad cars are patented to Sutherland from Detroit, Michigan, who invented insulated cars by installing the ice bunkers at the end of the cars. Demak, railroad cars, railroad bu temir yo'l ma'nosini bildiradi. Temir yo'lda yuradigan mashinalar uchun patent Sutherlandga tegishli bo'lgan. Aynan mana shu inson ice bunkers. Adashmasam bu muzlatish uchun kerak bo'ladigan narsa. Aynan mana shu narsani mashinalarni ort qismiga joylashtirgan va mana shunday mashinalar uchun patentga ega bo'lgan ekan. Demak, railroad cars bu temir yo'lda yuradigan mashinalar. Bu yerda tram cars so'zi kelmoqda. Tram, ya'ni tramvay ham aynan temir yo'lda yuradi. Bu yerda mana shunday temir yo'lda yuradigan mashinalarga muzlatish tizimini g'oyasiga kim patent olgan deb so'rayapti. Demak, mana shu patent Sutherlandga tegishli ekanligini o'qib o'tdik. Birinchi savolga to'g'ri javob E javob bo'ladi. Keyingi insonlarni ham qidirishda davom etamiz. Mana bu yerda to'xtagan edik. Demak, keyingi insonning ismini qidiramiz. Demak, mana bu yerda Parker Early kelmoqda. In 1867, the first refrigerated car to carry fruit, fresh fruit was manufactured by Parker Early. Noto'g'ri talaffuz qilgan bo'lsam uzr so'rayman. 1867-yilda birinchi marta yangi uzilgan mevalarni tashish uchun birinchi muzlatkichli mashina yo'lga qo'yilgan. Bu mashina Parker Early tomonidan yaratilgan ekan. Demak, bu yerda yangi uzilgan mevalarni ham tashish mumkin bo'lgan va bu mashinada muzlatish tizimi ham bo'lgan ekan. Demak, bu yerda aytilyapti, muzlatish tizimini, texnologiyasini mevalarga qo'llagan inson deyilyapti. Bu aynan Parker Early bo'ladi, chunki 1867-yilda birinchi marta mevalarga ham bu inson qo'llab ko'rgan ekan va mana shunday mashinalarni yaratgan inson ekan. Demak, 3-chi savolga to'g'ri javob G javob bo'ladi. Adashmasam, bizda faqatgina 4-chi savol qoldi. Trucking industry, ya'ni yuk tashish sanoati. Mana bu yerda Fred Jones'ning ismi kelmoqda. Unga oid ma'lumotni o'qiymiz. Until 1949, the trucking industry began to be equipped with the refrigeration system with a roof-mounted cooling device invented by Fred Jones. Demak, 1949-yildan boshlab yuk tashish sanoati, aynan kalit so'z kelmoqda, yuk tashish sanoati ham muzlatish tizimi bilan jihozlanishni boshlagan va bunday moslama, bunday jihoz Fred Jonesga tegishli ekan. Demak, bizdan ham aynan mana shu ma'lumot so'ralayotgan edi. Yuk tashish sanoatida qo'llanilishi mumkin bo'lgan jihozni yaratgan inson. Demak, bu inson Fred Jones ekan. 4-savolga to'g'ri javob F javob bo'ladi.
Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Savollarni yaxshiroq topish uchun mana shu fikrlarni yaxshilab o'qib olishimiz kerak. Iloji bo'lsa mana shu ma'lumotlarni tezlik bilan yodlab olish kerak. Ayniqsa kalit so'zlarga e'tibor bergan holda. Chunki kalit so'zlarni topish tezroq javobni topishga yordam beradi. Chunki agar biz har bitta ma'lumotni diqqat bilan o'qib chiqadigan bo'lsak, bir soatda barcha ma'lumotlarni, barcha savollarni topishga muvaffaq bo'lmasligimiz mumkin. Lekin kalit so'zlarni topib olgan holda, ularni matndan qidirib topib, aynan mana shu kalit so'zlar qanday holatda berilganligini praktis qiladigan bo'lsa, yana ham javoblarni tez topishimiz mumkin bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.